Navoiy viloyatida yo'l qoidalariga amal qilinmasganligi oqibatida 3ta avtomashina ishtirokida dahshatli avtohalokat ro'y berdi. Natijada bir inson halok bo'ldi. Tafsilotlar Shirimgul Asoyeva reportajida. Chorrahaning 3 tomonida ayanchli ko'rinishda sochilgan avtomashinalar manzarasini ko'rgan kishi voqea yakuni xayrli emasligiga amin bo'ladi. Cobalt'ning motor qismi joydan ko'chgan. Motor qismi joydan ko'chgan. O'z qismi g'ijimlanish holatiga kelgan. Turli manzildan yaxshi maqsadlarni ko'zlab yo'lga otlangan mazkur avtomashina haydovchilari kunning yarmida Navoiy viloyati Xatirchi tuman Kattasoy mahallasi hududidan o'tgan davlat ahamiyatiga molik 4R56 avtomobil yo'lining 22 kilometrida kelib to'qnashadi. Tafsilotlarga ko'ra, tumanning Yangirobod yo'nalishidan Langar yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotgan Nexia 1 avtomashinasining ortidan Cobalt rusumli transport vositasi kelib, chap tomondan quvib o'tishni amalga oshirayotgan vaqtida o'ziga nisbatan qarama-qarshi harakat yo'nalishidan kelayotgan Nexia 3 avtomashinasiga urilgan. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida Cobalt rusumli transport vositasida yo'lovchi sifatida harakatlanib ketayotgan 26 yoshli fuqaro olib borilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan tuman tibbiyot birlashmasida vafot etgan. Mazkur holat yuzasidan Xatirchi tuman ichki ishlar bo'limi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. To'g'ri, qoida buzarga nisbatan qonuniy chora ko'rilishi mumkin, ammo tartib qoidani yoqtiradigan yo'llarda ba'zan qilingan kichik e'tiborsizlik mana shu kabi xayrsiz yakun topishi achinarlidir. Zero yo'lga otlangan va uning ishtirokchisiga aylangan har bir kishini oilasida yaqinlari, farzandlari kutadi. Shunday ekan, yo'l qoidalariga amal qilishni unutmang. Shiringul Asoyeva va Sevdiyor Sattorov zamon informatsion dasturi uchun Navoiydan tayyorlandi.